Birinchi yilingdan boshla, nechinchi yilligini ayt. Yo'q, yilim aytmayman. Kecha aytganman-ku. Ha, 2007. Давай, boshla, братиш. Nima bu? Qarang. Давай. Короче, men bitta yangi maktabga o'tdim. Keyin bitta пиздатый qiz bor ekan. Да, yamonimi? Keyin qaradim, sevib qoldim. Да. Ha. Ha, keyin? Пиздец sevib qoldimda, keyin uni o'radim bir haftada. Voy, bir haftada, bir hafta vaqt Keyin ketdi. biz да. Да, Да, bir keyin? Haftada o'radim. Xo'p. Пиздец. Keyin gaplashdik, gaplashdik, gaplashdik. Qancha Gaplashaverdik. Gaplashdilar? Necha oy? Bir oy, 2 oy. Bo'ldi. 2 oy. Ha. Keyin? 2 oy gaplashdik. Keyin пиздец расход lar qildim-da. Voy, uydagilar oldim. Uydagilar 5 mingdan berayotganini hammasini yig'ib yig'ib 500 ming qilib bir oyda Да, расход besh- qildim. Voy. Besh, yo'q, 5000 emas, 3000dan berardi. Voy, 3 mingdan 300 ming 30 kunda, Yig'ib, yig'ib 10 kunda.